Ada nima deganingiz bu to'yga o'zi 3 kungina qolgan bo'lsa, qanaqa bad men qilamiz? Sani kallang joydami? O'rtog'im yoshligimda va'da berib qo'ygan maqsadimni beraman deb. Siz yoshligingizda va'da bergan bo'lsiz, menda nima ayb? Yetsin bo'lib quloqingni yoshligingni tishlab qo'ygan. Yoshligimda quloqimni tishlagan bo'lsa, qorni och bo'lgan. Qizim kuyov qarasa, burak bo'yotdi-ku. Ada, mana haqiqiy kuyov. 3 kundan keyin to'yimiz. O'yman siz ham rozi bo'lyapsiz-ku? Bilmayman-man, o'zingiz hal qiling, ketdik, turing. Jon, adamga va'da berib qo'ygansiz. Endi nima qilamiz? Bosh qizingiz yo'qmi? Menga qara. 20 yil 9 oy kutib tura olsam, hozir deshtir qilaman. Gnida domla. Keling, Azamjon. Shurtamiz, domla. Darslarda ko'rinmaysiz, Azamjon. Endi IELTS olganmiz, ingliz bilamiz. Imtihon topshirgani keldim. Ah, yo'q. Yaxshi bilasizmi? Hozir tekshiramiz. Birinchi savol, what is your name? My name is Azam and my friends call me Azam. Ikkinchi savol, parlez-vous français? Oui. Je m'appelle Azam. Uchinchi savol, besame mucho yoki osole mio? Italiachami? To'rtinchi savol, yamita ko'rasaymi? Domla, bu ingliz tili darsimi? Bu chet ellari tillari darsi. Hentai emasu? Ana ko'rdingizmi, bilmadingiz. Sizning bahoyingiz 2. Bu kichik bir minnatdorchilik. Nima? Pora? Ma balamamni pulga sotadi deb o'yladingizmi? 15 yil mana shu dargohda o'tiribman. 4 yil umrimni bakalavriatga, 2 yil umrimni magistraturaga, aspiranturaga bag'ishlab mana shu porani oladi deb o'yladingizmi? Ha? Agar mana shu porani olganim marhum domlam Anas Petrovich bilganlar dedi, basharamga tuplab yuborardilar. Lekin afsuski, o'lib ketganlar. Joylari jannatda bo'lsin. Mana buni olamiz, sizga bahona qo'yamiz. Oyi, umuman bo'lmaydi kuyovingiz. Kuyov normal emas ekanmi? Normal emas, bitta gap fash uchun miydi? Endi qizim, bu hayot. Hayot payot yo'q, ya ajrashamanman. Yetar, nima degani yo'q ajrashaman, ujalmaysam. Men mahallada bochimni qadaq ko'tarib yuraman. Menga qarang, siz chi kuyov? Labiyadajon. Siz xafa bo'lmi? 3 kundan beri uyimizda siz uyalmaysizmi? Menga qarang, qani ilohomi. 2 yosh baxtli bo'lsin, boring. O'sha qarang. Jini, sizam turyoningizdami? Deyapti shamas. Dadajon, oyijon. Mayli, mayli. Yaxshi etvoring. Dadasi? Kuyom xuddi o'zingiz-a. Bilganingiz bilgandi, onajonisi. Xullas, ikkilovi qizimga sovchi qo'yibsanlar. Menga qizimmi? Baxtim muhim. Xotinlarni o'zi kelishaveradi. Lekin sanlar, mana qizimga nima bera olasizlar? Agar qizingizni menga bersangiz, Toshkentni sentrida 20 sotuvli uchastkam bor. O'sha yerda yashaydi. Biz Sergeli tomonda yashaymiz shu faqat. Qizingizni menga bersangiz, alohida turamiz, ya'ni qasrda yashaydi. Shu biz bir xona domda adam, oyim, ukam, yana 3ta kvartiram bor. Qizingiz uyinda hech qanaqa ish qilmaydi, ya'ni xizmatkorim bo'ladi va seriyozli povarim bo'ladi. Endi shu kelin bo'lganlardagi o'zlari hamma ish qilganlari yaxshi deb o'ylayman menimcha. Xullas, menimcha hammasi tushunarli. Saton, bizning uyda svet bor. Nima? Svet bor? Gaz ham bor. Yo'q. Voy, hozir olib keturgi qizim, hozir olib ketur, xo'pmi? Faqat biz bahorgacha sizlarnikida turib tursak bo'ladimi? Bo'ladi. Dekan sessiyadan bir kun oldin. Alo, ha xotinjon, yaxshimisan? Ay, esimda. Yakka yagona qizimizani to'yi inningi ekanligi hammasi esimda. Xotinjon, ertagi sessiya. Hamma aytganlaring ertaga hal bo'ladi. Ha, Jo'rayev, yaxshimisan? Ertagi sessiya esingda, menga qara, butun gruppani pulni bitta qilib olib kirgan. O'tgan safardagi menga o'yin qilmagin, uni qop ketib, uni qop ketirib. To'xta, keling, xotib bo'pti. Alo. Ha, onajonisi, yaxshimisan? Ay, esimda, inningi to'yligi esimda, qizimiz ana to'yligi esimda. Davayda, Munisa Rizayeva dijur bo'ladi. Sovg'a, mayli. Xo'sh, ikkinchi kursda 37 talaba 100 dan oladigan bo'lsam, yo'q, o'tta Nargizam o'qiydi, 36 talaba.
O xotinjon, yaxshimisan? Xabarim bor, xabarim bor. Inningi qizimizani to'yi, ha. Kuyovga gentra? Ya, ya, kuyovga Malibu sovg'a qilamiz. Ikkita chetiga yozib oladi. Qaynata jonimdan sovg'a deb. Ertaga hal bo'ladi hammasi. Sessiya kuni. Voy, tinchlikmi-ki? Voy, nimaga qulf osilgan, tinchlikmi? Eshitmadingmi, domla? Yo'q. Havo sovib ketganiga o'xshab 10 kundan keyin ochiladigan bo'ldi-yu. Nima? Sessiya. Tirikchiligim, qizim. Alo. Ertaga to'y bilaman. Xotin, buni qarz berib tura olmasmikan? Bugun masjidda yotasan, tushundingmi? Joyi masjidga tashlab beramiz. Boshqa qaytarilmaydi. Qanaqa bo'lsa, mana umman adadimman, boshqa qaytarilmaydi. Kechir, qo'rqaman hozir men seni. Qilgan ishingga qara, paxim bor ozating bormi? Shuncha mehmonni oldin nima degan odam bo'ldim men? Sani qara, o'zichi mana shu yoshligingdan sani diddomga topshirib olishim kerak edi. Oying yillar ustab qoldim. Uyalmaysanmi? Voy, sani farzanding bo'lsa odamlar tirnoqqa zo'r. Voy, qara, farzanding bormi? Kuchliga murasan, uyalmaysan. O'shanga ko'ylim sezib, yig'iningni keshgan ekanman-da. Bu qilgan ishini bir so'ramaysizmi? Nima, nima qildi, nima qildi? Aroqga jo'natib yubordim, sindirib ketdi. Nima? Maktab paytlarini shunaqa sog'indim. Sizlar bilan 11 yil qana qilib uchib ketib qolganini hali ham sezmayapman-da, chaqsam, oqil, esingdami, uyingda PlayStation o'yini o'tirganmizda, aden kirib qolib, stul bilan qop qolganlar-yu. Esingda hali ham boshim og'riyapti, bari. Vale, esingdami, DVD ko'rib o'tirganimizda disk bor, ichida qop ketgan, svet o'chib qolgan. Esingda Sayzinama var. Sidro borganing bitiruv kechida qatib qolganimni. Lekin Nargis maktabdan kelgan Nargis. Hali ham yuragimda, hali ham sevaman men uni. Voy. Ana o'zi ham kelib qoldi. Nargis. Deb bola, keng safar sinfdoshi yig'ilganda iltimos, mehnat ustozi chaqirmaylu. Pasta endi mashaqol, bir umr qot yurganlar bor. Shaxsiy biznesingizni ochish uchun birinchi kapitalni qayerdan topishni bilmayapsizmi? Bank va boshqa muassasalar sizga rad javobini beryaptimi? Yaqaroq keling, buni yechimi juda oson. Birinchi kapitalni qaynotangizdan, ya'ni dadajoningizdan so'rang. Mabodo qaytarib bera olmasangiz, mayli, qizim meni yeb o'tiribdi-ku, deb kechib yoradi. Bu narsani 3-4 marta takrorlang. Sog' bo'ling. Bo'ldi, yangi yil kelyapti. Bir to'qqa chiqmaymiz. Davay, davay, chiqinglar, qizlarni menga gaplashaman. Davay, men dachan gaplashaman. O, bozorlik menda. Bo'ldi, chiqdi. Honey buns popping at the plastic, stretch like elastic. Shoh, ne to'xtading? Bo'ldi. Noto'g'ri yo'ldamiz lekin. To'g'ri. Noto'g'ri yo'ldamiz. Masalan, sen qizing bilan har kuni kayf qilasan, lekin uyingga ikkita non olib kirdingmi? Olib kirmading. Sizchi Sardor aka, oilangiz bor, ikkita bolangiz bor. Haligacha qizlar bilan gaplashib yurasiz. Bo'ldi, yig'ishtirish kerak kayfni. To'g'ri yo'lga qaytish kerak, to'g'ri aytasan, shoh. To'g'ri. Qaytishimiz kerak. Bo'lmasam-chi, bo'lmasam oxiri voy bo'ladi, bolalar. Nima deb tashlayapsizlar, bolalar? Men prosta dachani yo'lini yo'qotib qo'ydim, boshqa yo'lga tushib qoldim, o'shani so'rayman. Dacha halakatchasi kirib bor. Lakatsa deb otgan ekan. How can I be homophobic? My bitch is gay. Voy, kutib qoldim, ertaga chiqarding, ketdi shoshamiz yo'q. Keling, siz bilan. Kechirasiz. Sog'lom yaxshimi? Ketdi, kech qolamiz. Kech qolamiz. Jonim. Sen yoqtirgan shular. Normalni yashil qo'yiga erib ketyapman. Bo'ldi, xabar. Shunday gaplar. Mana jonim, sen yoqtirgan shokolad top keldim. Sizga smerib top keldim. Abdushiga zashkalkasi yo'q ekan. Yo'q, lekin o'ki. Borib keyin kutib turamiz. Xush kelibsizlar. Nima buyurasizlar? Qarang, bizga 2 ta Alfredo, keyin bu yoqishimga cheesecake ustiga yurak chizib berasizlar.
Lamon bormi Uygurski? Uksuzi bilan olib keling takoy. Xullas jonim, senga yetmay bitta ish qo'ydim. Sevgi shahri Parijga 2 bilet oldim. 3 kundan keyin uchib ketamiz. Akamgacha. Mangacha manga. Bo'ldi endi. To'y qilganimizga 3 oy bo'ldi. 2 oydan beri akam biz bilan yashayotdi, tushunasanmi? Kening bilan urushib qolgandi. Voy, to'g'ri tushunib turibman, lekin qara, ichki uni eshitganman, lekin ichki qaynagani birinchi marta eshitdim. To'xting. Xotinim bilan yarashmasam bo'lmaydi shekilli.